tayoqchani yoqib vodorodga tutamiz hozir portlaydi tayyormisan albatta vodorod eng yengil element va u yana butun koinot bo'ylab ham juda ko'p miqdorda tarqalgan yulduzlarda stars, yulduzlar orasidagi fazoda va albatta yerda So mana bu bizning mitti parashutimiz ajoyib yaltiroq va tez yonadigan qoplamaga ega shar biz uni hozir silindrga kiydiramiz va vodorod gazi bilan to'ldiramiz uning uchta chalishga o'xshash ovozini eshityapsizmi u dunyodagi eng murakkab va qiziqarli molekulaning bir qismi va bu suv va biz bu suv haqida bilmaydiganlarimiz talaygina o'ylashimcha bir kun kelib suv nihoyatda muhim bir unsurga aylanib qoladi mana bu shar ko'rib turganingizdek qo'zg'aluvchan va uni ushlab turish kerak u qochib ketdi vodorod suvning bir bo'lagidir chunki suvning formulasi h 2 o shuningdek siz uni vodorod oksidi desangiz ham kislorod gidridi deb atasangiz ham bola beradi. va bu vodorodning o'zi alohida va kislorod bilan molekuladagi o'zaro ta'siri juda muhim vodorodning kimyogarlarning e'tiborini tortadigan yana bir jihati bu vodoroddan ikki marta og'ir bo'lgan massasida katta farq bo'lgan deyteriy izotopining borligi vodorodning o'rniga deyteriy bilan ayni bir xil tajribalarni qo'llasangiz butkul o'zgacha natijalarni ko'rasiz deteriy yoki vodorodning roliga qarab reaksiyalar tezroq yoki sekinroq yuz berishi mumkin ajoyib ularning og'irligidan tashqari ko'rinishi bir biriga o'xshash og'ir suv d ikki ko'rinishidan hash ikko bilan deyarli bir xil ammo ularning qaynash nuqtasi va muzlash nuqtasida katta farq bor lekin siz uning xususiyatlariga e'tibor qaratadigan bo'lsangiz masalan infraqizil nurlarni singdirib yuborishiga molekulalar bilan reaksiyaga kirishishiga e'tibor bersangiz ular butunlay boshqacha the the, difference between differenc izotoplardagi farq shundaki vodorodning atomida bitta proton, proton. The the proton, the proton the bor deteriyning atomida esa ikkalasi ham bitta proton va bitta neytron bor neytronning massasi protonniki bilan bir xil va shuning uchun vodorodning atomi deterining atomi og'irligining yarmiga teng

mana bizda hozir ichi vodorodga to'ldirilgan shar bor va uning atrofidagi havo kislorodga to'la ular juda qalin ajoyib birikma hosil qiladi biz nima qilamiz biz shunchaki unga gugurtni taklif etamiz va uning portlashini kuzatamiz tayoqchani yoqib vodorodga tutamiz hozir portlaydi tayyormisan albatta